Bir 4 yoshlarga kirgan bolacha yerga qarab yig'lab o'tirganini ko'rdilar. Boshqalari tuyalarni minib, ota-onalari qo'llariga har xil shirinliklarni olib berib, xursandlik kunida turganda payg'ambarimiz haligi bolani ko'rib oldiga bordilar. "Ey bola, nima uchun yig'laysan?" dedilar. Payg'ambarimiz bundoq yuzini qaratib, boshini ko'tarib, "Ana yatimun ya Rasululloh. Meni otam ham, onam ham, aka-ukam hech kimim yo'q." Janob payg'ambar bag'rlariga bosib, peshonasini silab, "Kuntu fis-sigari yatiman va fil kibari g'ariban." Yoshligimda yetimlikda o'sdim. Katta bo'lganimda g'ariblikda Makka shahrimni tashlab Madinada o'tdim. deb bag'rlariga bosib aytdilarki, "Sen ota-onalik, aka-ukalik bo'lishlikni xohlaysanmi?" dedilar. "Xohlayman" dedilar. "Men ham shunaqa o'ynashni xohlayman." Dedilar. Rasululloh qo'llaridan ushlab uylariga olib bordilar. "Mana shu men Rasululloh seni otang bo'lay. Mana bu Oysha seni onang bo'lsin. Ali seni akang, u Hasan Husanlar ukang bo'lsin. Mana bu Fatima seni opang bo'lsin." dedilar, xursand bo'ldilar. Bir oz narsa yedirib, qornilarini to'ydirgandan keyin yosh bola yosh ekanda aqli kam. "Ey ota, men ham bolalarga o'xshab ko'chaga chiqib o'ynayman" dedilar. "Yuring" deb qo'llaridan ushlab Rasululloh ko'chaga olib chiqib, o'ynatgani olib chiqqanlarida yosh bola shundoq ko'rib, "Ey ota, mana bu bolalarni qarang, ota-onasi borlar tuyalariga mindirib, o'g'illarini o'ynatib yuribdi. Meni otam bo'lganda menga ham tuya mindirardi" dedilar. Rasululloh muborak qo'llarini yerga qo'yib, tizzalari bilan yurib, Madina ko'chasida tuya bo'lib, yetim xursand bo'lsin deb yelkalariga mindirib yurdilar. Shunda yosh bola ekanda atrofdagi bolachalarga qarab nima deydi? "Ya Rasululloh" deydi, "bu tuyalarni qarang" deydi, "bularni" deydi, "og'zida jilovi bor ekan. Mana tuyamni jilovi yo'q-ku." Muborak sallalarini peshini olib, og'zilaridan o'tkazib, yelkalaridan oshirib, "Mana bolam jilov. Mana jilovni ushlab yuring." Bolalarga o'xshab goho-goho oyog'ini silkitib qo'yardi, goho-goho jilovni tortib qo'yardi. Atrofdagi bolalar nima qilib xursand bo'lsa, u yetim ham shunday xursand bo'ldi. Shunda Ali ba'zi bir tuyalarning odati bor, af deb hali otlar kishnagandek ovoz beradi. Shunda u yetim aytdilarki, "Ya Rasululloh, bularning tuyasini qarang, ovoz berib af deydi. Nimaga meni tuyam aflamaydi?" dedilar. Shunda Jabroil amin alayhi salatu vassalom kelib, "Ya Habibulloh, Alloh sizdan rozi bo'ldi, yetimni xursand qildingiz. Alloh subhanahu va taolo amr qildi, jamiki ummatimni gunohini af qilgin deb 2 bor af deng" dedi. Rasululloh 2 bor af deganlarda Hazrati Jabroil aytdilarki, "Ya Muhammad, 3-chi afni etmang, arsh-i a'lo larzaga tushdi. 3-chi afni qiyomatga qoldiring. 3-chi afni af deganingizda shafoat maqomi sizga beriladi." Ana shuning uchun ulkim yetimdir, mening xos ummatimdir deb qancha mashoyixlarimiz o'tishgan. Shuning uchun azizlar, janob payg'ambar aytgan ekanlar, kimki bir yetimni ko'rsa, unga bir non bermasa ham, bir kiygudek narsa bermasa ham, shuni yetimligini Alloh uchun yetim deb boshini silab, "Ey Allohim, bu yetim bandangga o'zingni rahming kelsin" deb bir boshini silab qo'ysa dedilar, boshida qancha adad sochi bo'lsa, shuncha ajr mukofot beradi dedilar.